Узбек милли киниш маданияты таргибатына ташкил етишке қаратылген Нафосат 2020 фестивалі республикамыздың турли вилоятларда болып отмақты. Узбекистан Республикасы гендер тенглікні тамилаш комиссиясы ташаббусу билан, Оз тоқмачылық санат уйшмасы, Махалла ва ойлану қолдап-қуатлаш вазирлиги, Иштимаи фикер Республика жамоатчилик фикрини ўрганиш маркази ҳамда Фарғона вилояти ҳокимлиги ҳамкорлигида ўтказилган фестивалнинг илк кунидаёқ ўз мақсадларини намоён этди. Bir qator tashkilotlar bilan hamkorlikda o'tkazilgan festivalda viloyatning shahar va tumanlarda faoliyat ko'rsatayotgan dizayner modelyerlar ishtirok etdilar. Zamonaviy va milliylikni uyg'unlashtirgan modellar ko'rgazmasi davomida talaba qiz, ijodkor ayol, ishbilarmon va yetakchi ayol timsoli hamda o'zbek ayolining ro'mol o'ras san'ati mavzusidagi modellar namoyishi o'tkazildi. Har bir kolleksiyada mana jurilarimiz tomonidan mana shu liboslar qanday tanlanganligi, liboslarga tanlangan ranglar qanaqaligi, ana shu libosga tanlangan aksessuarlar, bosh kiyimlar, oyoq kiyimlar hammasiga dizaynerlar tomonidan juda katta e'tibor berilgan. Asosiy maqsad mana shu xotin-qizlarimiz o'rtasida, yoshlarimiz o'rtasida kiyinish madaniyatini targ'ibotini olib borish. Ayniqsa bugungi kundagi mana shu zamonaviy kiyinish madaniyati bilan milliylikni uyg'unlashtirgan holatda Festivalda Qo'qon shahri birinchi, Quvasoy va Marg'ilon shaharlari ikkinchi o'rinni egallagan bo'lsa, uchinchi o'rin Farg'ona shahri hamda Farg'ona tumani dizayner modelyerlariga nasib etdi. O'zbek ayollarimizning ro'mol o'ras san'atini nominatsiyasi yo'nalishida biz chiqib g'olib bo'ldik. Respublikaga yangicha yo'nalishlarda kolleksiyalar qo'shib, o'zimizni dizaynimiz asosida liboslarimizni yaratib, Respublikada ham o'rin egallab kelamiz degan umiddamiz. Nafosat 2020 festivali doirasida matbuot konferensiyasi tashkil etildi. Anjumanda ayollar va yoshlar orasida kiyinish madaniyati, yetakchi mutaxassislar va o'zbek dizaynerlari tomonidan zamonaviy o'zbek ayolining imidji mavzularida so'z yuritildi. Insonning kiyimi uning madaniyatini ifodalaydi. Milliy liboslarimiz esa chinakam hunarmandchilik san'at mahsuli bo'lib, ma'naviyatimiz timsoliga aylanib ulgurgan. Ular kishiga nafaqat ko'rk, balki ulug'vorlik ham baxsh etadi. Milliy qadriyatlarimizni targ'ib qilish maqsadida tashkil etilgan loyiha tufayli yetakchi mutaxassislar o'zbek dizaynerlari kelgusida zamonaviy o'zbek ayolining imijini yaratishga muvaffaq bo'ladilar. Festivalning asosiy maqsadi ham shu.